Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar. Men ismim Eson Tohirjon, Desiket Consulting Group firmasi asoschisi rahbari bo'laman. Xo'p, biroz oldin sizlarga va'da qilganimdek, bugun pul haqida, ya'ni mana shu boylik sari yo'li nomli treningimizdan aynan qanaqa mavzular yuritiladi, mana shu haqida ozgina ma'lumot berib aytsam. Xo'p, boylik sari yo'li treningimizda asosan pul haqida, uni qanday kelishi haqida, biz qanday hayollar bilan uni to'sib qo'yganimiz haqida, mana miyamizdagi bloklar. Ya'ni siz bilan bizni miyamizda pul haqida blok ochilmas ekan, hech qachon boy olmaymiz. Dotlab yotib olsak ham biz hech qachon boy bo'la olmaymiz. Pul oqimini qanday qilib ochadi? Pul oqimini ochib olgandan keyin qanday qilib moliyaviy xavfsizlik bo'ladi? Moliyaviy xavfsizlikdan keyin qanday qilib moliyaviy erkinlikka erishadi? Ehson haqida, xullas mana shunaqa bir-biridan ajoyib mavzular haqida gaplashamiz. Ya'ni minimum noldan, siz misol hozir qancha pul topayotgan bo'lsangiz ham, mana shuni o'zingizga jamg'arib, maxsus o'zini texnikalari bor, konkret mashina ish beradigan texnologiyalar, mana oyoqingizni ochib beradigan texnikalar juda ham ko'p informatsiya to'playapman. Xudo xolosa kelganlar hech qachon afsuslanib qolmaydi. Xo'p. Pul kelmasligini asosiy sababi nima? Pul kelmasligini asosiy sababi bu, biz pul faqat o'zi nima uchun keladi? Oldimiz pul kelishi haqida gapiradigan bo'lsak, pul asosan xursandchilikka keladi. Xursandchilikka. Demak, sizni nima xursand qiladigan bo'lsa, pul faqat shuning uchun keladi. Aytaylik, sayohatga borish xursandchilikmi? Pul shunga keladi. Do'stlar bilan dam olish, samovarda o'tirish va hokazo xursandchilikmi? Pul faqat shunga keladi. Ha, bizchi? Biz faqat va faqat pulni haligi nima deydi, o'zimiz xohlamagan yoki o'zimiz haligi seriozli narsalarga ishlatamiz, juda ham jiddiy. I bolalarimizga ham xuddi shunaqa tarbiya beramiz. I hattoki biz shunaqamizki, dam olish haqida o'ylagimizga ham kelmaydi, qanaqa dam deymiz o'zimizga. Mana shunday deb tursak, pul hech qachon kelmaydi. I yana bitta tomoni, pul kelmasligining tomoni, biz o'zimizni hech qachon maza qilib xursand qiladigan darajada mana shu bilan siylamaymiz. Ya'ni topgan pulimizdan qanchadir qismini o'zimizga olib, endi shunaqalar ham bordi, lekin ko'pchilik odamlar aytayapmanda, o'zini xursandchilik uchun ishlatmaydi. Atak pul faqat xursandchilikka keladi. Bu mana shu pul kelmasligini oddiy sabablardan biri. Xo'p, ishonmasangiz, mana bugundan boshlang. Ishlab topayotgan pulingizni 10%ini olib qoling. 10%. Necha pul topgan bo'lsangiz hamda 100 ming topayotgan bo'lsangiz 10 ming so'm, 1 million topayotgan bo'lsangiz 100 ming so'mni olib, faqat o'zingizni qay misol uchun menman degan eng zo'r restoranga borish sizni xursand qiladimi? Boring. Qancha pulingiz yesam, hech bo'lmasa bitta kofe ichib keling. Ha? Kofe ichib keling. Kofega pulingiz yetsa. Jon Kehoni qanday qilib boyiganini bilasizlarmi? Jon Keho shu uydagi hamma pulni yig'ishtirar ekanda, shu eng zo'r boylar Delovoylar o'tiradigan restoranga o'tirgani xolos, bitta kofega pul yetar degan. Shu borar degan, o'shani ichib kelar degan, gazeta o'qib, atrofdagi boylarni eshitib, ularni ko'rib, o'shlardan energiya olib to'yinib qaytar degan. Jon Keho boy odam, lekin o'zini kambag'alligidan shunday qilib chiqqan ekanda. Bugundan boshlang. Bugundan o'zingizni xursandchiligingiz uchun boshlang. Ana undan keyin ko'rasiz natijani. Men aytdingiz. Xo'p, gapirsam to'g'risi gap tugamaydi pul haqida, chunki uje bu narsa 4 soat, 6 soatga mo'ljallanyapti jonli seminarimiz. Xo'p, barchangizga tavsiya qilib qolaman. Xudo xolosa hamyo konkret biznes haqida ham, psixologiya haqida ham mana shu yechimlar, har biri shunaqa yechimlar beriladi. I
sizni pulga bo'lgan munosabat o'zgargandan keyin o'z-o'zidan boyishni boshlaysiz. Men doim aytganimdek, o'tgan yil meni hech kim tanimadi, hech kim emas edim, lekin mana shu pul haqida, boylar haqida, boylik haqida fikrlarimni o'zgartirishni boshlagandan keyin, Xudoga shukur, mana televizorlarga ham chiqdim, yoshlar kanaliga ham, Anjon kanaliga ham. Xo'p, barchangizga omad va muvaffaqiyat tilayman. Xo'p, bugungi aytgan mana shuni qo'llab ko'ring. Faqat o'zingiz uchun ishlating. Xursandchiligingiz uchun bo'lsin u. Xursandchilik. Eng zo'r restoran bor, ovqatlanishingizga yoqadimi? Davay, shuni qiling. Hech bo'lmasam bitta bor salat yeb keling. Keyin siz buyoqdagi natijani ko'rasiz. Xo'p, barchangizning kuningiz xayrli o'tsin. Sizlar bilan Desiket Consulting Group firmasi asoschisi va rahbari Tohirjon Esonov bo'ldi. Ertagacha xayr.